Ertadan boshlab mana shu горелка ni tekinga установка qilib beramiz. Viloyatdagilarga 550 ming so'm qilib beramiz. Без установка bo'lgani uchun Toshkent shahari ichida 750 ming so'm, установка si ichida. Sardor, qo'lingdagi горелка nechi pul turadi? 750 ming so'm. Ertadan boshlab mana shu горелка ni tekinga установка qilib beramiz. Hamma yoqqami? Yo'q, faqat Toshkent shahar ichida. Viloyatdagilar xafa bo'lishi yo'q. O'tga borib установка qilish iloji yo'q, chunki masofa uzoq. Viloyatdagilarga 550 ming so'm qilib beramiz. Без установка bo'lgani uchun Toshkent shahari ichida 750 ming so'm, установка si ichida. Kimga горелка kerak bo'lsa, bemalol Тёплый дом ga murojaat qilaverasizlar. Bu videoni горелка sini almashtiraman deyotgan og'ayninglarga sekin jo'natib qo'yaverasizlar. Mega скидка dan foydalanadigan joyi. Bu aksiyamiz faqat bir haftaga amal qiladi. Bugun число 20 yanvar bo'ladigan bo'lsa, 27 yanvargacha скидка miz amal qiladi. Qisqasi, foydalanib qolinadigan joyi, akalar.